10-chi trek. Go'zal malikaning ayanchli qismati. Dunyodagi eng uzun Sersuv Nil daryosi qirg'oqlarida joylashgan Ko'kni Misr davlati insoniyat tarixida muhim o'rin tutadi. San'at, madaniyat, ilm-fanning ilk qadamjosi ham aynan shu davlatdan boshlangan desa xato bo'lmaydi. Qadimgi misrliklar o'z podsholari uchun barpo qilgan ulkan ehromlar hamon ko'kka bo'y cho'zib turibdi. Ammo ular bilan sirdosh ayrim xotiralar mafhumligicha qolayotir. Misrning qudrati va shon-shuhratini oshirishda unda hukmronlik qilgan podsholar, firavnlarning ham xizmati ulkan, beqiyos. Qadimgi tarix Misr firavnlari bilan yonma-yon turib, davlatni boshqargan ba'zi malikalar nomini ham saqlab qolgan. Shunday malikalardan biri bundan 3000 yil muqaddam yashab o'tgan go'zal Nefertitidir. Uning hayoti Misrning shafqatli, katta o'zgarishlar va islohotlarga to'la bir davriga to'g'ri kelgan edi. Bu malikaning hayotini tasavvur etish uchun uning eri Misr firavni Amenhotepning podshohligi yurgizgan siyosati borasida to'xtalishga to'g'ri keladi. Negaki Nefertiti hayoti va faoliyati Amenhotep bilan bog'liq bo'lgan. Tarixiy manbalarda Amenhotep haqida ko'p ma'lumotlar uchraydi. Ularda keltirilishicha, firavn juda qattiqqo'l hukmdor bo'lgan. So'ziga kirmagan raqiblarmi yoki amrini bajarmaganlarni o'ta shafqatsizlik bilan jazolagan. Uning hukmronligi davrida Misrda katta siyosiy muammolar mavjud bo'lib, Misr firavnlarining Old Osiyo va Nubiyada olib borgan katta urushlarda ko'p sonli qullar, son-sanoqsiz boyliklarni qo'lga kiritgan zodagonlar hokimiyat uchun anchagina tashvish keltirar edi. Ayniqsa, xalq ommasiga katta ta'sir ko'rsatishga qodir bo'lgan oliy toifaga mansub kohinlar davlatni boshqarishda o'z kuchini namoyish qilishga intilardi. O'sha davrda misrliklar Amon ma'budasiga sig'ingani bois, Amon ibodatxonasi kohinlarning davlatdagi mavqei juda baland edi. Misrliklar dunyodagi barcha narsalar xudoniki, farovonlik, to'kin-sochinlik yoki qashshoqliklar, kasalliklar ham undan keladi deb qattiq ishonishardi. Firavnlar ham o'zlarini xudoning farzandi deb bilishardi. Bir paytlar ikkinchi darajali bo'lgan Amon ma'budasi asta-sekinlik bilan misrliklar e'tiqodida birinchi o'ringa ko'tarildi. Odatda Amon ma'budasi boshiga toj kiygan inson qiyofasida yoki qo'chqor boshli odam ko'rinishida ifodalanardi. Bu ma'budaning ta'siri Misrdan tashqari Yunonistonda ham kuchli bo'lgan. Yunonlar Amon ma'budasini o'zlarining Zevs ma'budasi bilan qiyoslashardi. Shu sababli ham Yunon xudolaridan unchalik ko'ngli to'lmagan. Iskandar Zulqarnayn Misrga kelganida o'zini Amon xudosining o'g'li deb e'lon qilgan va boshiga ikki shoxli qo'chqor ko'rinishdagi toj kiygan. Manbalarda keltirilishicha, shuning natijasida Iskandarning shohi bor degan rivoyat paydo bo'lgan deyishadi. Firavn Amenhotep o'z davrida har qanday hukmdorning yuragi betlamaydigan ishga qo'l urdi. U Misrda Amon xudosiga sig'inishni taqiqlab qo'ydi. Bu bilan Misrda Amon xudosi sharafiga qurilgan ibodatxonalar kohinlarning davlat va xalqqa ko'rsatadigan ta'sirini yo'qotish ko'zlangan edi. Erining bu ishlarini malika Nefertiti astoydil qo'llab-quvvatladi. Ko'pgina ishlariga hattoki bosh qosh ham bo'ldi. Misrning yirik shaharlarida yangi xudo uchun ibodatxonalar barpo qilina boshlandi. Bu tadbirlardan ham qoniqmagan firavn Amenhotep o'z nomini Ehnaton deb o'zgartirdi. Davlat poytaxtini boshqa joyga ko'chirib, Aton xudosi sharafiga Ahintaton shahrini bunyod qildirdi. Podsho yangi shaharning obodonligi borasida katta yumushlarni ado ettirdi. Bu yerda hashamatli saroylar, binolar va ibodatxonalar qurdirdi.
poytaxt Axetatonda savdo-sotiq, haykaltaroshlik, me'morchilik, san'at va musiqa juda gurkirab rivojlandi. Yangi poytaxtda Malika Nefertitining mavqei juda yuqoriga ko'tarildi. Eri unga atab mahobatli Aton ibodatxonasini barpo qildirdi. Malikaning hashamatli kemasi saroy yaqinidagi bandargohda chayqalib turar ekan, xalq Nefertitini yuqori va quyi Misrning malikasi, ikki mulk malikasi deya sharaflar edi. Olti qizni tug'ib tarbiyalayotgan Firavon Amenhotep Ixnatonning suyukli xotini bo'lgan Malika Nefertiti hayotdan, baxtidan nihoyatda mamnun edi. Ammo afsuski, taqdir Malikaning bu to'kis baxtini ko'p ko'rdi. Uning uchun hamma narsaga shay eri Malikaga befarq bo'lib qoldi. Malikani yomon ko'radigan raqiblar Nefertitini har xil yo'llar bilan eriga yomonlay boshlashgandi. Ayniqsa Amon xudosi tarafdorlarining kuni tug'di. Ular yangi Aton xudosini qattiq targ'ib qilgan Nefertitidan o'ch olish payiga tushdilar. Firavon Ixnaton yosh go'zal Nistaga uylangach, Malika Nefertitining saroydagi mavqeiga putur yetdi. U saroydan chetlatildi. Haykallari, devorlarga ishlangan tasvirlari ham ko'zdan yashirildi. Nefertitining keyingi taqdiri haqida tarixiy manbalarda ishonarli ma'lumotlar kam bo'lsa-da, 3,5 ming yil asr qarida qolib ketgan bu go'zal malikaning nomi tarixchilar tomonidan qayta tiklandi. 1910-1912 yillari Firavon Ixnaton barpo qilgan yangi poytaxt Axenaton shahri qoldiqlarini tekshirayotgan nemis arxeologlari bu yerda ko'pdan-ko'p noyob topilmalarni qo'lga kiritdilar. Ular topilmalarning eng noyoblarini ajratib, muzeylarga qo'yish uchun Berlinga jo'natishadi. Bu buyumlar orasida olimlar e'tiborini unchalik tortmaydigan, arxeologlar dala sharoitida tozalashning iloji qolmagan bir bo'lak tosh ham bor edi. Berlinda ushbu tosh tozalanganida barcha hayratdan dong qotib qoladi. Bir necha ming yillar mobaynida loy va tuproqqa qorishib yotgan bu tosh Malika Nefertitining haykali bo'lib chiqadi. Shu tariqa insoniyat Firavon Ixnatonning xotini Malika Nefertitining qiyofasini ko'rishga muyassar bo'ldi. Bizga noma'lum bo'lgan mohir Misr haykaltaroshi tomonidan ishlangan bu ulug'vor haykalda go'zal Nefertitining qiyofasi abadiyatga muhrlanib qolgandi. Yekaterina II'ning saltanati. Dunyoga mashhur malika bo'lib tanilgan Yekaterina 1729 yili Yevropaning Shtetin shahrida dunyoga keladi. Uning asl ismi Sofiya Avgusta Frederike edi. U Angalt-Cervskaya malikasi hisoblanardi. 1744 yili Peterburgga kelib, shu yerda muqim qolib ketadi. 1762 yili Pyotr III taxtdan ag'darilgach, Rossiya imperatoriga aylanadi. Yekaterina haqida turli tuman mishmishlar, afsonalar to'qilgan bo'lsa-da, u imperator sifatida Rossiya tarixida o'chmas iz qoldirdi. Hatto uni Rossiyaning Messalinasi ham deyishadi. Yekaterina Rossiya oltin tojiga egalik qilgan mashhur malikalardan biridir. U Rossiyaga ilk qadam bosganida oddiygina nemis malikasi edi. Bu yerga do'stlarisiz, pulsiz, bisotidagi bor yo'g'i 3 ko'ylak bilan qadam qo'ygandi. Ammo unga omad kulib boqdi. U Rossiya taxtining vorisi ulug' knyaz Pyotrga turmushga chiqishga musharraf bo'ldi. Tarixiy manbalarda Pyotr haqida ham har xil ma'lumotlar keltiriladi. Askarlarini zanjir, ba'zan mushti bilan urar,
ba'zida esa yerga yotib olib, askar kiyimi kiydirilgan qo'rchoqlarni soatlab o'ynab o'tirishini misol qilib keltirishadi. Biroq nima bo'lganda ham, u Rossiya tarixida o'chmas katta mavqega ega bo'lgan hukmdor sifatida eslanadi. Yekaterinaning Pyotrdan bir necha farzandlari bor edi. Ammo Pyotr ayrim paytlarda bolalarini ham tan olgisi kelmasdi. Pyotr xotini Yekaterina bilan o'rtalarida tez-tez janjallar bo'lib turardi. Ba'zan xotini bilan ajralish yoki uni ibodatxonaga badarg'a qilish to'g'risida tahdid ham qilib qo'yardi. Xotini ham xuddi shu taxlit javob qaytarardi. Pyotrga suiqasd uyushtirildi va natijada u o'ldirildi. Ulkan bir mamlakatni yuqori mavqega ega bo'lgan kishi boshqarishi lozim edi. Bunga munosib odamni rosa qidirishdi. Munosibroq odam topilavermadi. Nihoyat Yekaterina II bu taxtga lozim deb topildi. O'sha paytda Yekaterina yosh, go'zal, aql farosati joyida edi. Mamlakatni bemalol boshqara oladigan darajadagi salohiyatga ega edi. Shu bois ham uni taxtga o'tkazib qo'yishdi. Shundan so'ng Yekaterina 34 yil mobaynida dunyodagi eng katta imperiyani boshqardi. U o'z imperiyasini "Mening jajji chorbog'im" deb atardi. Albatta, Yekaterina boshqargan yillar osonlik bilan amalga oshirilgani yo'q. Juda katta obodonchiliklar, qurilishlar amalga oshirildi. Buni inkor qilib bo'lmaydi. Biroq parokandalikka ham yo'l qo'yildi. Bularning barisi xususida tarix sahifalarida bitib qoldirilgan. Yekaterina o'z nabiralarining tarbiyasiga juda qattiqqo'llik bilan e'tibor berardi. Hatto o'simliklarning ko'payishi ham bolalar tarbiyasiga ta'sir etadi deb ularga botanika fani o'rgatilmasdi. Yekaterina o'z davrida dunyodagi eng boy ayol hisoblansa-da, kuniga 2 marta tamaddi qilardi xolos. O'ziga biroz to'q bo'lgan har qanday odam undan ko'ra to'qsiroq ovqatlanardi. Malikaga ovqatlar oltin likopchalarda tortilardi. Agarda biror ovqatning go'shti kuygan bo'lsa, Yekaterina oshpazning ustidan kulgan bo'lardi-da, barini tanovul etaverardi. Tarixda maishatga o'chroq ayol sifatida nom chiqargan Yekaterina vino yoki alkogolli ichimliklarni umuman ichmasdi. Qorag'at sharbati bilangina kifoyalanardi. Uni tayyorlash uchun anchagina qahva sarflanardi. Yekaterinaning yuzlab xizmatchilari bo'la turib, kaminga ba'zan o'zi olov yoqardi. U chekmasdi, ammo tamaki hidlashni xush ko'rardi. Kiyimlariga tamaki hidi shu darajada o'tirib qolgan ediki, bu malikaning kelayotganini uzoqdan bilish imkonini berardi. U baland bo'yli, qaddi-qomati kelishgan ayol edi. O'zining qomati bilan faxrlanar, bo'yi uzun ko'rinishi uchun bo'ynini cho'zib yurardi. Vaholanki, bolaligida gavdasi juda sekinlik bilan rivojlangandi. 26 yoshga yetgandagina miya suyaklari to'la o'sib bo'ladi. Shu bois u hamisha bosh og'rig'idan azob chekardi. O'ta mag'rur va kibrli bo'lgan Yekaterina unga yuborilgan xatlarda imperator janobi oliyalariga deb yozilmagan bo'lsa, ularni hatto ochib ham ko'rmasdi. Malika ma'lum bir yoshga yetgach, nihoyatda semirib ketdi. Oyoqlari og'ir gavdasini ko'tara olmay qoldi. Shundan keyin g'ildirakli maxsus kursida harakatlanishga majbur bo'ldi. Yekaterina Rossiyaning ko'p asrlik tarixida mamlakatni obod qilishdi. Uni har tomonlama rivojlantirishda katta hissa qo'shganligini tarixchilar e'tirof etishadi. O'sha paytda iqtisodi qoloq bir davlatni urush janjallarsiz boshqarish albatta oson kechgani yo'q. Buni esa tarixchilar bot-bot takrorlashadi. Buning uchun esa u har qancha maqtovlarga, tahsinlarga arziydi.
Biroq shunday bo'lsa-da, malika Yekaterina to'g'risida har qanday turli fikrlar bildiriladi. Har qanday holat bo'lmasin, u Rossiya tarixidagi eng buyuk shaxslardan biri sifatida munosib o'rin egalladi. Rossiya tarixi solnomasida uning o'ziga xos o'rni bor. U to'g'risida kitoblar yozildi, filmlar ishlangan. Bularning barisi Yekaterinaning buyuk shaxs ekanligidan dalolatdir.